quruq yerda ham, moviy daryoda ham jumla kofirlarga dahshatli tush kabi boramiz. Ovul beyligiga doir fikrni ham aytdi. Ovul beyligiga meni talabgor bo'lishimni istadi. Agar menga foydang tegadigan bo'lsa, sen bilan hali ko'p ish qilamiz, Hasan Sabbah. Qilinadigan safar istiqbolimiz uchun ham muhimdir. Subayda xotin avval sharmanda bo'lsin. Malik shohni g'azabiga uchrasin. Kibrida bo'g'ilsin. Bizga ittifoqimizning eng yaxshi samarasini bering. Bu yerga kelganimdan beri ko'z oldim qorong'ulashgan. Qornimda kapalaklar uchayotgandek. Turnani qalbiga shunday zahar tomizdimki, fitna urug'i tikanli pechak bo'lib turna ilasanjarni umrbod ajratadi, dedi. Birligimiz qoyim bo'lsin. Amin. Hilol hojni yengsin. Amin. Zulm yo'qolsin. Islom nuri hokim bo'lsin. Amin. Bugun soat 18:00 da Somet TV kanalida.